Три в одном коляска so'radinglar va biz olib kelib qo'ydik. Bu три в одном коляска mizni hozir komplektlarni tanishtirib o'tamiz, funksiyalari, qanaqa ishlashlarini hammasini birma bir ko'rsatib chiqamiz. Komplektiga keladigan bo'lsak, o'zini komplektida mana bunaqa sumkalari ham chiqadi. Bemalol osib, o'zinglar bemalol ishlatib ketsanglar bo'ladi. Ichlari juda katta bo'ladi. Xo'p, komplektiga keladigan bo'lsak, birinchi bo'lib mana bunaqa avtokorseti chiqadi, mashinalarga ham qotirib, o'ziga ham almashtirib, замен qilib ishlatib ketsanglar bo'ladi. Sifati juda ham zo'r, baquvvat avtokorsetimizni. Xo'p, keyingi detalimiz, keyingisi mana bunaqa новорожденный козырёк si bo'ladi. Новорожденный козырёк imizni 1 yoshgacha bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Undan u yog'iga mana bunaqa прогулочный blokini ishlataverasizlar. Bu 3 yoshgacha bemalol ishlatasizlar. O'tiradigan va yotadigan holatda funksiyasi bor. O'tiradigan va yotadigan holatda bemalol ishlataverasizlar. Xo'p, bu коляска mizni yana bir ajoyib tomoni, ruchkasi oldi orqaga o'tadi. Ruchkasi o'tishlari, ruchka регулировка lari bor. O'zinglarni bo'yinglarga moslab bemalol ruchka регулировка qilib olsanglar bo'ladi. Eng muhim tarafi, bu коляска miz 360 gradusga aylanadi. Aylanishlari ham juda yumshoq aylanadi. Materiallariga keladigan bo'lsak, materiallari juda ham qalin, yaxshi materialdan qilingan bo'ladi. Ranglariga keladigan bo'lsak, ranglari o'g'il bola, qiz bolaga to'g'irlab qilib beramiz. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка miz ham mavjud. Ishonchli va tez yetkazib beramiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini atiga 300 dollar qilib qo'yganmiz, murojaat qilaverasizlar.